Şu Rusya sözü, Nasya sözden kep çıkan mı diyeyim ben de. Niye açıyorlardı pülü Nasya'da, Nasya kıyarlar Rusya'da. Aka Özbek tili boytil aka. Boytil. Aka Rusça'da hem Özbekçe sözler işletenler özleri bilmeydi. Mesalan? Mesalan adli yine Malaka diken söz var o. Aha. Süt. Malaka sözü hem Özbekçe'den alın gerek. İspatla verinci. Bizde ata boğalarımız sigirdi kolge ürgatıp sağıp durken de Ruslar kegen. Aha. Sigirdi hem tanımegen. Kim ata boğalarımıza soragen. O ne mi? Diken de mal aka diken. Malaka deganda ular ha malaka degan aka. O'zbekcha bu yam aka. Saftrik so'zi ham o'zbekchadan kelib chiqqan ekanda. Saftrik? Aha. Aha. Qadim zamonda charchagan, ochqagan bir ahvolga kelgan rus odamni bizni o'zbeklar topib olib, haligi o'risga choy ichirib, ovqatlantirib, o'ziga keltirib, o'risga qarab Sab tri qoldingda degan. Ruslar ha ertalabga ovqat zaftri bo'lar ekan. Ana, o'zbek tili bahoyat boy til ekan. Shunoring. Ana, o'sha zaftrikka qo'shib pishlagan bergan sir. Ha, siram bergan. Haligi sirni olib Ruslar yeb vitaminiga tam berib, mazasiga tam berib, mana shu ham o'zbekcha qana nima ekan deb o'ylanib, qanaqa pishirdilaring deganda, haligi pishirgan odam buni olasiz, sutni qaynatasiz, achitasiz, keyin deb tursa yonidagi voy, aytma. Aytma bu sir bu degan. Sir bu sir deganda Ruslar sir duvar ekan. Ya o'zbekchadan kelibdi. Rus tilidagi bo'lichka so'zi ham o'zbekchadan kelib chiqqan ekanda. Bo'lichka. Haligi o'zbek xalq ertaklaridagi uch og'ayni botirlar Rossiyaga borishgan. Rahmat. O'rislar bizni botirlarni hurmat qilib, nom bilan, tuz bilan kutib olgan. Aha. Keyin to'ng'ich botir nomni olib, kenja botirga berib, bo'l uchga degan. Uch kishi bo'lganda ular. Aka o'zbek tili bag'oyat boy til. Boy til. Ruslardagi mama so'zi ham o'zbekchadan olingan. Yo'q-e. Ha. Ruslar kelganda yosh go'dak bola ochqab qolib, onasiga qarab, "Mama! Mama! Mama!" deganda Ruslar, "Ha, ona mama bo'lar ekan" deganlar. Bu ham o'zbekchadan olingan.